xo'jalik tantana, tinch oboddir yurt mahallalar. Navruz kelib bu kun olamga, tugamasin bunday pallalar. Navruzda ulashing ezgu tilaklar. Axir tilak bilan kamaymaydi so'z. Bahor gullaridek yashnab yuraklar. Xush kelding bahor, xush ko'rdik Navruz. Bugungi bahoring muborak dilbar vatanim deb nomlangan Navruz saylimizga va O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripov tavalludining 85 yillik yubileyi munosabati bilan tashkil etilgan abadiy badiiy tadbirimizga xush kelibsiz. Bahor haqida, Navruz haqida shoirning qator she'rlarini hammamiz yoshligimizdan yodlaganmiz. Ruxsat bersanglar bir satr aytsam. Yana bahor keldi, yana olamda ajib bir go'zallik, ajib bir bayon. Men seni qutlayman shu ulug' damda, ulug' yelkadoshim, muzaffar hayot. Rahmat hammalaringizga. Bayram muborak bo'lsin. Ezgu tilaklar, axir tilak bilan kamaymaydi so'z. Bahor gullaridek yashnab yuraklar. Xush kelding bahor, xush ko'rdik Navruz. Yashadim qish fasli